İçki İşler Vazirligi Madaniyat Saroyida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi tomonidan nashr etilgan Ma'naviyat asosiy tushunchalar lug'ati kitobining taqdimoti bo'lib o'tdi. Tadbirda aytilganidek, mazkur kitob so'nggi yillarda yurtimizda milliy qadriyatlarimizni tiklash, yurtdoshlarimizning ma'naviy olamini yuksaltirish yo'lidagi ishlarning yana bir amaliy natijasidir. Falsafiy qarashlar, chuqur tahliliy yondashuv, aniq manbalarga asoslangan holda yaratilgan lug'at kitobxon tafakkurni kengaytirishga xizmat qiladi. Shuningdek, inson manfaatlari yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlarning faol ishtirokchisi bo'lgan, el-yurt tinchlik osoyishtaligini saqlashga kamarbasta ichki ishlar organlari xodimlarining ma'naviy-ma'rifiy bilimlarini oshirishda ushbu kitobning ahamiyati yuqori ekani alohida ta'kidlandi. Ma'naviyat lug'atiga mingdan ortiq tushunchalar, atamalarning izohlari berildi. Bu lug'atda xalqimiz ma'naviyatiga hissa qo'shgan alloma bobolarimiz, ularning ma'naviy ma'rifiy qadriyatlar to'g'risidagi durdona fikrlarini joy oldirishga harakat qildik. Ma'naviyatning o'zi nima? Ma'naviy qadriyatlar nimalardan iborat? Ma'naviy sohadagi muammolar, masalalar, ularning yechimlari bilan bog'liq bo'lgan qator maqolalar ham ushbu lug'atdan o'rin olgan. Uchrashuv yakunida ma'naviyat asosiy tushunchalar lug'ati Ichki ishlar vazirligi kutubxonasiga topshirildi.